Bolalarning dam olishini va sog'lomlashtirilishini tashkil etish departamenti Xorazm viloyati boshqarmasi taqdim etadi. Qadrli bolajon xalqimiz va o'z farzandlarining sog'lig'i, ta'lim tarbiyasi, bugungi va kelgusi taqdiriga befarq bo'lmagan hurmatli ota-onalar diqqatiga. Joriy o'quv yili yakunlanib, yozgi ta'til mavsumida bolajonlarimizning yanada ham ma'nan, ham jismonan sog'lom, kreativ rivojlanishiga munosib hissa qo'shish maqsadida Xorazm viloyatining eng bohavo, so'lim ko'chalarida farzandlarimiz uchun xalqaro talablarga javob bera oladigan eng so'nggi zamonaviy texnologiyalarga, barcha sharoit va qulayliklarga ega bolalar sog'lomlashtirish oromgohlari sizlarni o'z bag'riga chorlaydi. Butun O'zbekiston bo'ylab 7 yoshdan 14 yoshgacha bo'lgan barcha o'g'il-qizlar bu galgi yoz mavsumini ertaklar olamida o'tkazishadi. Sog'lomlashtirish, dam oldirish va bo'sh vaqtlarni mazmunli, maroqli o'tkazishga mo'ljallangan 12 kunlik maxsus dastur asosida eng malakali tarbiyachi pedagoglar va yetakchilar tunu kun davomida maxsus xavfsizlik va qo'riqlash xizmati har kuni 5 mahal sifatli va eng to'yimli xil-xil taomlar, shirinliklar va yaxna ichimliklar, o'z o'rnida malakali tibbiyot xodimlari faoliyati, har kunga qiziqarli tadbirlar, innovatsion tanlovlar va eng kreativ sport musobaqalari hamda ularda g'olib chiqqan bolajonlarimizning respublika bosqichida qatnashish imkoniyati, faol va iqtidorli bolajonlarimizga qimmatbaho esdalik sovg'alari, yo'l patrul xizmati va boshqa mas'ul xodimlar nazorati ostida vohamizning diqqatga sazovor joylari va ko'hna Xiva shahriga ziyoratu sayohatlar, xullas eng yorqin lahzalar, yangi do'stlar, unutilmas sarguzashtlar va bularning barchasi aziz bolajonlarimiz uchun. Diqqat, tanishing. Jayhun quyoshi oromgohi. Telefon 99 508 93 55. Urganch oromgohi. Telefon 93 093 20 00. Al-Xorazmiy oromgohi. Telefon 97 516 22 66. Xiva Gulshani oromgohi. Telefon 77 257 77 88. Humo oromgohi. Telefon 99 528 76 76. Oromgohlar, manzillari va boshqa qiziqtirgan savollar bo'yicha yuqoridagi hamda bolalarning dam olishini va sog'lomlashtirilishini tashkil etish departamenti Xorazm viloyati boshqarmasi shtabining 862 228 79 78 telefon raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Hurmatli ota-onalar, oromgohlarga qabul vaqti va joylar soni chegaralangan. Shoshiling. Yoz mavsumini biz bilan o'tkazing va farzandlaringizdan ko'nglingiz xotirjam bo'lsin. Sağın hanım, baralmadım yanın alın, baralmadım.